Abdülkadir Cilani Hazretleri juda katta avliyolarda avliyosi bo'lishgan. Hozir shu ham zihnimga kelib qoldi. Shuni ham aytay, keyin suhbatimizni yakunlasak ham bo'ladi. Cha ko'p ma'ruza bo'lsa ham boshi esdan chiqib ketadi odamlarni. Abdülkadir Cilani Hazretleri bir kun ko'chada muridlar bilan ketishib tursa, deydi, bir yerda yotgan o'sha aroq ichib, shimlariga hamma yo'g'iga bavul qilib belanib yotgan odam Abdülkadir Cilani'ye ko'rsatilgan hurmat e'tiborni ko'rib, "Hey Abdülkadir, hala bey, shu 3 ta savol beradi." Abdülkadir Cilani 3-uncu savoldan qo'rqib ketib, masjidga shukr namozi o'qigani chop yugurib ketishdi. Muridlar borib so'rashadi. "Haligi nima deb savol berdi? Nimaga siz masjidga qarab chop yugurdingiz?" Abdülkadir Cilani aytadi. Birinchi savoli shunday bo'ldiki, "Ey Abdülkadir, seni yaratgan zot har narsaga qodirmi?" dedi. "Albatta," dedim. "Har narsaga qodir," dedim. "O'sha seni yaratgan har narsaga qodir zot meni ham senday aziz mukarram qilib qo'ya oladimi?" deydi. "Qilib qo'ya oladi, Xudoning qo'lidan keladi, qudrat qo'lidan. Bunga ham qodir," dedi. Uchinchi savoli lekin qattiq bo'ldi. "Ha, nima bo'ldi uchinchi savol?" "Ey Abdülkadir, Alloh seni ham menday xor qilib qo'ya oladimi?" deydi. Qo'rqib ketdim. O'shancha masjidga, xonaqohga shukr namozi o'qishga shoshib qoldim degan ekanlarda, "Agar biz gunoh ishda bardavom bo'lar ekanmiz, Alloh taolo bizni o'sha ko'chada yotgandan ham xor qilib qo'yishga qudrati yetadi. Buning uchun Alloh taologa qiyinchiligi o'shancha kun fayakun. Bo'l dedimi bo'ladi," deyapti oyatda. Ulamolar o'sha oyat tafsirida aytadi, o'zi aslida bo'l deyishga ham Allohni hojati yo'q-u, insonlarda aqli ko'tarishlik uchun shu oyat nozil bo'ldi. "Bo'l desa bo'ladi," deyapti. O'zi asli bo'lam deyish kerak-u, Alloh ixtiyor qilishi bilan bo'laveradi. Shuncha jonzotlarni yaratishlikka Alloh taoloni bir ali bo'l desin nimasi yo'q uni. Shunda ham bo'laveradi, xohlasa bo'ldi. Shunday zot bizni yaratib qo'ydi va bizni shunday maqomda yaratdiki, Musa alayhissalom aytyaptilar, bu Bani Isroilga payg'ambar bo'lgandan ko'ra Hazrat Muhammad alayhissalomning ummati bo'lsam yaxshi edi deb, siz bilan biz o'tirgan o'rnimizga Musa alayhissalom xaridor bo'lib turishibdi. Shunaqangi kunda shunday bir payg'ambarlar havas qilgan maqomda yashayapmizmi? Buni shukrini ado etaylik. O'shancha Alloh taolo Qur'onda astaviza billah la in shakartum la azidannakum dedi. Agar shukr qilsalaringiz ziyoda qilib beraveraman va la in kafartum inna azabi la shadid. Agar kufronni ne'mat qilar ekansizlar, unaqada meni azobim juda qattiq deb ogohlantirib ham qo'ydi.